Hozirgi paytda masalan shunaqangi yong'inlar yoki baxtsiz hodisalar bo'lgan paytda niyatlarimizda faqat bitta katta muammo bor, ya'ni tibbiy tez yordam chaqirish. Rossiyada global koronavirus pandemiyasi bois karantin rejimi amalda ekan, kechayotgan haftada o'zbekistonlik migrantlar bilan bog'liq yana bir mudhish hodisa yuz bergan. 6 nafar O'zbekiston fuqarosi uyqusida tiriklayin yonib ketgan. Durnixadagi yong'in yana bir bor ularning mehnat va yashash xavfsizliklari bilan bog'liq savolni kun tartibiga olib chiqqan. Karantin rejimi ostidagi shart-sharoit va vaziyatlarga e'tiborni tortgan. Umuman migrantlarimiz ko'proq shu ishlab turgan joylarida yashashadigan ekan, qaysi uylarni yoki bir deylik qurilish obyektlarini remont qilyapti turgan bo'lsa, qurilish bo'lib turgan bo'lsa, shu yerda o'zida yashashadi va u yerda odatda shunaqangi ochiq holdagi elektr tok simlarini ko'rish mumkin, yana boshqa xavfsizlik choralari ko'rilmaganini ko'rish mumkin va bu sababdan bunaqangi yong'inlar bir xil tez uchrab turadi. Endi albatta bu yerda eng asosiy shu ishga olganlar, tashkilotchilarda aybi bor. Albatta o'zimizni ham fuqarolarimizni ham ozgina mas'uliyatsizligi bor. Shunaqangi holatlarda texnik xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik bizni ozgina migrantlarimizda keyinroq tarqalgan. Koronavirus pandemiyasi Rossiyadagi mehnat muhojirlarining ahvolini yanada og'irlashtirgan. Karantin rejimi va turli cheklovlar ular aksariyatini ishsiz va uyda qoldirgan. Oziq-ovqat bo'ladim yoki pul yordamga ehtiyojmandlarning soni ortgan. Xuddi shu sharoitlarda koronavirusga chalinayotgan migrantlarga oid xabarlar ham ko'paygan. Endi hozirgi koronavirus bilan bog'liq pandemiya davrini oladigan bo'lsak, Rossiyada hozirgi paytda masalan shunaqangi yong'inlar yoki baxtsiz hodisalar bo'lgan paytda niyatlarimizda faqat bitta katta muammo bor, ya'ni tibbiy tez yordam chaqirish. Ya'niki bilamizki, hozirgi kunda tibbiy tez yordamga juda ham katta miqdorda bosim bo'lyapti, juda ham ko'p chaqiruvlar bor va mana bizni call centerimizga murojaat qilgan migrantlarimizga ham tez tibbiy yordam chaqirish paytida ba'zida 6 soat, 10 soatgacha kutgan paytlarimiz bo'lyapti tez tibbiy yordam kelishini. Ya'niki umuman chaqirish oson emas muammo. Buni o'zidan obyektiv sabablari bor albatta, lekin boshqa masalan deylik o'sha yong'in xavfsizlik xizmati yoki boshqa shunaqangi xizmatlar chaqirishdan muammo yo'q, ya'ni bundan hech qanaqangi muammo uchrashgani yo'q. Agar bunaqa xudo ko'rsatmasin bunaqa vaziyatlar bo'lgan taqdirda shunaqangi tezkor xizmatlar chaqirishdan muammo bo'lmaydi, faqatgina shu sog'lig'i bilan bog'liq ya'ni tibbiy yordam bilan bog'liq muammo bo'lishi mumkin. Endi hozir ko'pchilik shunaqangi deylik ko'chaga chiqmasdan o'sha obyektlarni ichida yurishibdi. Bu albatta bir tomondan ko'chadan har xil qoidalar buzilib xavfsizlik buzilishiga olib kelishini oldini oladi, lekin ikkinchi tomondan o'sha bir joyda ko'pchilik bo'lib yashab turgan migrantlarimiz agar mabodo shunaqangi xavfsizlik qoidasi buzilgan taqdirda buni oqibati shu yerda turgan barcha o'sha migrantlarimizga ta'siri bor. Bu narsa ko'proq odamga ta'siri bo'lib ularni hayotiga, sog'lig'iga zarar yetkazishi mumkin, shunga e'tibor berishlari kerak bo'ladi. Pandemiya bois hanuz chegaralar yopiq, parvozlar halicha tiklanmagan. O'zbekiston orada maxsus charter reyslar uyushtirgan. Rossiyadagi yuzlab fuqarolarni ortga qaytarishga ulgurgan. So'nggi haftalarda qiyin ahvolda qolgan fuqarolarga yordam berish harakatida ekani ham ko'rilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyevning kecha payshanba kuni aytishicha, chetdagi fuqarolarni qaytarishadi. Bu ish davom etadi.